Assalomu alaykum, hurmatli Lesmiya gaz kompaniyasini mijozlar, hurmatli mijozlarimiz, ertaga juma kuni munosabati va yil yakuni munosabati bilan biz o'z mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildik. Mahsulotlarimiz razmerlari 43 ga 187, 32 ga 190, 47 ga 147, 44 ga 147, 35 ga 137, 36 ga 137, 29 ga 137, 33 ga 137, 28 ga 137, 43 ga 97, 24 ga 100 дюймовка mahsulotimizni, 21 ga 100 mahsulotimizni, 22 ga 90 дюймовка mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildik. Hamma aytib o'tilgan mahsulotlarimiz razmerlari hammasini 295 dollardan chegirmaga qo'ydik. Hurmatli mijozlarimizni, chegirma narxda xarid qilishga ulgurib qolinglar. Juma kuni munosabati va yil yakuni munosabati bilan biz chegirma qildik. Kimda kimni shu mahsulotlarimiz qiziqtirsa, bemalol Lesmiya Gaza kompaniyasiga murojaat qilishinglar mumkin. Barcha aytib o'tilgan razmerlarimiz qo'limizda bor. Hurmatli mijozlar, mahsulotlarimiz sifatini ko'rishinglar mumkin. Дюймовка mahsulotlarimizni kesilishlari bir tekis, qo'shimchalari juda yaxshi kelgan mahsulotlarimizni, сосна mahsulotlarimizni ko'rishinglar mumkin. Bular hammasi свежий лес. Telegram kanalimizga o'tib olsanglar, batafsil ma'lumotlarga ega bo'lasiz.